mahsulotning minimal qoldig'ini qanday ko'rsatishni ko'rsatib o'tamiz. Buning uchun mahsulot kartasini ochamiz. Minimal qoldiq qismida minimal qoldiqni belgilaymiz. Saqlash tugmasini bosamiz. Minimal qoldiq mahsulotlarning o'z vaqtida to'ldirishga yordam beradi va asosiy mahsulotlarning yo'qligiga yo'l qo'ymaydi. Agar mahsulot miqdori ko'rsatilgan minimal miqdordan kam bo'lsa, nomenklatura ro'yxatida miqdor yonida qizil ogohlantirish paydo bo'ladi. Bunday mahsulotlarni tez topish uchun filtrdan foydalanamiz. Filtrda minimal miqdor belgisini qo'yamiz, qo'llash tugmasini bosamiz. Shundan so'ng miqdori belgilangan minimal qoldiqlar kam bo'lgan mahsulotlar ro'yxati ko'rinadi.